Qizlar, bu ko'ylaklarni obzor qilib berish uchun yuragim chidamaydi, ishoninglar. Va shu narxi nerealniy arzon qilib chiqazilganda, eng kam 200-250 ming sotilish kerak. Juda ham chiroyli, sezonbop, asalcha modeldagi ko'ylakchalarimiz. Lekin sizlar uchun mana bu narx nima deyapti qizlar? 140 ming tasavvur qilib ko'ryapsizlarmi sizlar? Ayni sezonbop shunaqa bir-biridan chiroyli ko'ylaklarimiz. Yenglarini qaranglar, va shu bagati turadi kiyganinglarda. Faqat ko'ylakning o'zi emas, mana remellari o'zi bilan. Rasvetichkalari hammasi bir-biridan chiroyli, kiyganinglarda va shu chiroyli turadi. Qizili ham asal ekan. Bular bu hammasi emas, mana bu fasoni ham menga yoqdi. Mana belbog'lari, o'zini remellari, bellari shunaqa rezinkali qilib ishlangan, qomatligiga moslashadi, ip-yog'i kengina. Shunaqa chiroyli turadi bularimiz ham, mana ranglari. 140 ming qizlar bu ham. Shoshilmasanglar, tugab qoladi qizlar. Dastavka xizmatlari